Befarosat san. Men senden keçirin soramayman. Men seni eşiden kırgızdırmazdı. Bu Dubai'de yurgan. Bir kıl mama rozlarga için kaçmayın mı kanca kızlarda kapasını koydurgan. Allah'ta lanatı bilsin degan. Erkeklerde uçak giyiniz. Allah'tan korkmaysan sen, sen hicap giymeysen sen. Sen yıldız yakışıp eşit koyun. Böyle kardin sen. Ayt koya yıldız. Sen biz taraflarda kimagin. Şeytan bu yıldız Osmanova. Bizde hem til var elhamdülillah. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan Soch savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Robbimizga hamdu sanolar bo'lsin va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Musulmon birodarlarim, Alloh taolosi sizlardan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bugungi bu meni mavzuim bu xos shunaqa ayollarga va mana shunaqa ayollarning tarafini olaydiganlarga va mana shunaqa erkaklar ham bor, o'sha ayollarni tarafini oladi, o'shalarga xos. Men o'zimni shevamda gapiraman, bir xillar tushunadi, bir xillar tushunmaydi, bir xil gaplarni men zamonaviy qilib tushuntiraman sizlarga. Lekin kimlar bundan xafa bo'lishi mumkin, bu yerda xafa bo'lish yo'q. Bu yerda haqiqat, alhamdulillah. Bizda ham til bor, alhamdulillah. Men sukut qilib o'chib o'tira olmayman. Mana shu kunlarda hozirga chiqqan fitnani qiluvchi bu ayol, bu Yulduz Usmonova. Shayton. Shayton sifat. Iymonsiz. Aqidasi yo'q. Aql past. Men Tojikistondanman. Aytib qo'ya Yulduz, sen biz taraflarga kelmagin. Bizda xalqimiz sandan bezor. Ko'rishni ham xohlamaydi, seni eshitishni ham xohlamaydi. Sen o'zingni ashlalaringdan bizni xalqimizni jahannamga yaqin qilmagin. Kerak emas. Bo'ldi, qariding sen. Qariding, istig'for aytgin, tavba qilgin. Mumkin shu yil o'lasan, yana yil o'lasan, uni Alloh biladi, qabrga yaqin keldi. Unda ko'ra istig'for qilgin, tavba qilgin, ko'p fitna qilma. Shu paytgacha fitna qilib keling, bo'ldi, bergan istig'for aytgin. Ana endi kelar aytdiki domlalar fitna qiladi deb. Sen yulduz yaxshilab eshit qo'ygin. Agar sen Allohdan qo'rqqaningda birinchi hijob kiyarding. Lekin Allohdan qo'rqmaysan sen. Bilinib turibdi Allohdan qo'rqmaysan sen hijob kiymaysan sen. Uni Alloh alam qachon hijob kiysan. Saudiyaga, Makkaga kiysan, Madinaga kiysan, hijob kiysan. Saudiyadan chiqib ketsang, yana qo'pol bo'lsang, aytay, yana o'sha mama rozalar bo'lsa kiyinasan. Sani kimchi mama rozalar bo'lsaydi. Bizlar ham bordi bitta Shabnam Surayyo. Uni kiyinishda ham bir mama rozalar bo'lsa kiyinadi. Bir islomiy bir subhanalloh kiyinishlaring bir bilmadimi qanaqa kiyinasanlar. Ana endi sanda mana shu sifatlarni ko'rgan va senga o'xshagan ayollarda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamda hadislari bor. Qaysi ayol erkaklarga o'xshab kiyinsa va qaysi erkak ayollarga o'xshab kiyinsa, unda Alloh ta'ala bo'lsin. Sen shu sifatlarni ko'rganmi? Erkaklarga o'xshab kiyinsa. Yana bitta hadislari bor. Darsdagi qisqacha aytib berib qo'ygan hadislardan qoshini teraydigan va qoshini tertiraydigan va nakolka o'ziga qilaydigan va nakolka chizaydiganlarga
Allohning la'nati bo'lsin degan. Sanda o'sha sifatlar bor. Qo'lingga kitob ushlab olgansan, promo translyatsiya qilyapsan, odamlarga hadisiy quddisiyni o'qib beryapsan, mana beglaring ochiq, qo'llaringga laklar qo'ygansan, ya'ni maxluqotda tirnoqlari bor, mana chetda sen odamlarga hadis o'qib beryapsan. Sen hadisiy quddisiyni o'qishdan oldin sahaba boshqa hadislarga amal qilgin, o'qib bergin. Qizingga o'qib bergin, nevaralaringga o'qib bergin, qarindoshlaringga, eringga o'qib bergin. Fitnachisi, fitna qilib odamlarga hamma avratlarini ko'rsatasan sen. Bu fitna emasmi? Domlalarda aytdingki, sanlar fitna qilib, sanlarda aqlini ko'p gapingni ma'nosiki, ko'p domlalarda qasdan ko'p odamlar Suriyaga ketgandi. Sen Suriyaga ketganlarda shuncha iching achibdi. Sen mana bu Dubayda yurgan bir xil mamarozlarga iching achimaydimi? Qancha qizlarda kappasini kuydirgan? Qancha o'zbek qizlarimiz xorozor bo'lib Rossiyada ishlab yuribdi? Qanchasi mamarozalarni qo'lida o'shalarda raddiya qilibdi? Video chiqar. Maqsad domlalarga tarmashib. Eng fitnachi sen ayolsan, aql yo'qsanda, aql yo'q. Sandan ko'ra ikki pora, uch pora, bir pora yo'qlagan ayollar afzalroq. Shundaymi? Sana aql yo'qsan. Qani kuching qaytgacha yetadi? Kuchingni ko'rsat. Sandan kuchliroq Alloh. Sen zayıf ayolsan, hiç narsaga kuching yetmaydi. Sen din komitetiga nimaga bording? Sani ular qanday qabul qilishdi men hayronman. Agar men o'sha yerda ishlaganimda, men seni eshigidan kirgizmasdim. Keyinishingni qara. Sen bir nasroniy ayol emassan, nasroniy ayol bo'lsang, mayli nasroniy ayol bo'lsang, bir maslahat so'raganingizni kirgizar. Sen o'zingni men musulmonman, musulmon ayolman desa, sen keyinishingni qara. Erkaklarga o'xshab kiyingansan. Nomahram erkaklarga unga surat tushgani borganmisan? Hijob o'ylashing bir musulmon ayollarni hijob o'rashga o'xshamaydi. Sani kuching kelib-kelib domlalarga yetdimi? Aqlsiz, befarosatsan. Men sendan kechirim so'ramayman. Umuman, senga o'xshagan ayollar ham bor. Ko'p kishi seni tarafingda oladi. O'shalar aytib kim qanaqa ayollarni tarafini olsa, tarafini olsa, qiyomat kuni ana shunaqa ayollar o'sha bilan bo'ladi. Ashulasini eshitgan bo'lsalaring, o'shalar bilan birga bo'lasizlar. Undaqa ashulalar bizni jannatga yaqin qilmaydi. Qalbimizni nima qildi? Qaroytirib qo'yadi. Va ashula eshitish harom. Qaysi inson agar halol degan bo'lsa, u ahmoq. Ishon uchun meni boshqa gapim yo'q. Sen fitna qilmagin. Eng fitnachi sen ayolsan. Avval o'zing to'g'ri yo'lga yurgin. Birovlarni fitna qilmagin. Sanga emas. Islom shariatga burningni tiqish. Arablarda mantiqi narsa bor. Hamma biladi. Bu arablarda sabr degan. Sabr. Lekin men zamonaviy qilib tushuntirib beraman. Yulduz mana bu turgani. Kim xafa bo'lsa bo'lsin. Qissib yurgansa. Burningni tiqib yurmagin. Hamma joyga. Biz mikrofon bo'shlab, sana ashulalarini aytganimiz yo'q. Biz bilamiz, harom. Aytmaymiz ham. Shundaymi? Ishon uchun biz qissib yuramiz. Sana qissib yurgin. Mana gapim shu. Uzr so'rayman muxlislarimni. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Bu haqiqat. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh taoloni palog'da. Va mahliyo.
Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-sog'lom daruni tavsiya qilamiz.